Salom. Bugun sizlar bilan men Benlox va bugun biz Noob bilan o'ynaymiz. Mana Bakon. Bakon skinda mana Noob. O'zi ham bir 5-6 marta skinni almashtirdi. Xo'sh, bugun biz hozir ko'lni quritish o'ynaymiz. O'yin Drain the Lake. O'ynayverasizlar. Iya. Yoki dunyo rekordini anglab qo'ymoqchiman. Ha, kimga yana qaysi o'yinlarni o'ynashimizni biz kommentariyada yozib keting. Biz albatta o'ynaymiz. Qaysi o'yin ko'proq yozilsa, biz o'shani o'ynaymiz va o'sha odam друзья ga qo'shamiz. Va istagan odamlarni друзья ga qo'shamiz. Sizlar просто kommentga o'zinglar nominglarni yozib ketinglar. Biz o'sha odamga yoki menga o'zimga друзья tashlanglar. Mana Brain Rot 15 15 22. O'shanga tashlayverasizlar. Skin olavering chiqadi. Shunga tashlayverasizlar. Mana to'p ko'rsatay skinni. Yo, jo'ramda chiqyapti. Men o'zimda skinim o'zim chiqmaydi. Короче, чё-то jo'ramniki tiniq ochyapti. Hozir Hozir buniki dahshat. Hozir Grafikasi. Grafikani kuchaytiramiz bitta settingsda. Xo'sh, Qayerda? bitta narsani o'chirib qo'ymabmiz. What the power? Xo'sh, volume grafikani Men pul yig'ib mana satilni kuchaytiraman. Kuchaytirgandan keyin bo'ldi, grafikani ikkalamizdan bittada video beryapmiz. A? Ярко ni ko'taramiz. Ha, endi mana endi picha yaxshiroq bo'ldi. Xo'sh, Ikkalamizdan bittada video olyapmiz. Ha, mana jo'ram ham video olyapti hozir. Xo'sh, mana surface deganni bossak, biz bazadan teleport qilamiz. O, 1200 ta. Men yangi o'zimga klass sotib olaman. Nima? 1200 ta olmos yig'dim hozir sandiq ochib. O'zimga yangi klass olaman hozir. Sandiqda, ha, sandiqda ochsam beraman. Ha, olmos beradi sandiqda. Menga hozir o'zi ham точно pastroqda ko'proq berar lekin. 174 ta ber. Чё-то menda ochmayapti. Ha, ketdim. Ana kuchaytirish kerak ekan. Oxirida kuchaytirib. Kecha dahshat. Ya men kecha o'ynab ko'rdim bu o'yin. Kecha o'ynagan edim. Bir o'ynadim, o'zi ham bir 8larga bordik. Men bilan o'ynayotgan odam chiqib ketdi, chiqaylik dedi. Bo'ldi, shu yerda tugatak dedi tag'in. Ahmad deydi. Keyin chiqib ketdi. Payt men ham birovga o'ynayman. Bo'lmasam, mana jo'ram o'ynab yotibdi. Men bunga aytdim, global chatda yozsang, bir-birimizga ko'rinadi, любой serverda bo'lsang dedim. Bosh men global Global chatda tushunmaydida bu. To'g'ri. Va nimagadir menda swap bo'lmayapti. Yalangan parkurning oldidagida Va menda ana olmayapti. Bitta respawn qilaylikda. Dahshat. Va o'lgandan keyin qayta tirilamanmi? Ha, bo'ldi. Kalla, kalla, kalla. Nima Men tushyapsan? Toqirim zo'r. Men faqir sotib nima qilaman? Menga sotib kerak emas. Va menda ochmayapti haliyam. Men birinchi tashlab ketasiz-da, ana full bo'lib to'lib qolgan-ku. Ha, ye, aytsang bo'lmayman. Ha, ye, e'tibor bermabman. Kalla yo'q, farqi. Kalla kompyuter. Tez tashlaymiz, tez tashlaymiz. Birinchi ana Mana do'stlar, to'g'irlandi. Xo'sh, nima sotsak bo'ladi? Kattaroq sotilim ikkilik. Yana bu bo'lmagan narsa ekan qolganlar. Ketdik. Ikkinchi joyda ochdingmi? Endi noob ochmadingmi hali? Nomim Nubbek. Nubjon. Nubiddin. Bitin. Nimagadir mana shu Nubbek. Nublanadi baribir. Mana shu video ikkinchi qismini ham Ne? Shu video bir kunda 1 milliard like yig'sa 1 1 milliard like. Mana shu video ikkinchi qismini ham men eng tasodifiy obunachimga naq Hech narsa 1 milliard Robux donat qilaman. 1 milliard Robux beraman. Premium yo'q lekin premium sotib olaman shu payti. Farqi yo'q. 1 milliard Robux agar 1 milliard ya'ni like yig'ilsa. Ikkinchi qism uchun agar mana shu video naq bo'pti, mana ko'ppas 25 ta like yig'sa ikkinchi qism olamiz. Ikkinchi qism sraz olinadi. Hazırlab qo'yamiz videoni to'xtatib. Xo'sh, yana qaysi o'yinlarni o'ynaylik yozib ketaveringlar, uyalmanglar. Ey. Mana shu o'yin desam men nima men o'yin bo'lmagan ekan, hammaga uyalib qolaman demanglar. Qani, yer qo'ya. Men buni yozib olib esim chiqib ketdi. Sen ham buni YouTube'ga joylaysanmi? Esa men galereyani saqlab o'tiraveraman. Seniki nechta yig'ish kerak? Uchtalar ketsa katta ketdi. Aya, bu ham men Banlocks'dan ikkinchi videom bo'ladi. Birinchisi YouTuber hayoti o'ynam. Trend paytlari. O'zi ham bir yarim yillardan ko'p bo'lib ketdi. Aya. U sifatni uncha ko'p tushunmaganman-da. 100 nechi ming, yo'q, 100 000 deb ayting. Shu payti videoni 110, ha, 100 000, 100 000, 100 000 o'tib ketgandan keyin video boshladim. Ha, men o'qiganman, o'rtada stop, pauza qilib olganman. Chunki YouTube qabul qilmas edi uni. Men hali nomer kiritmaganman. Nomer sotib olishim kerak yoki Beeline kiritishim kerak. Uyda agar Annamarkka borsam, hammaning nomeri Beeline. Lekin ola olmayman-da. Menga yoqdi. Ye, sal faqir kuchaytiramiz. Faqirda kattaroq faqirdan yo'q. Mana shuni olamiz. Keyin qaytamiz tag'in. Buni olamiz. Nimaga kerak, ha? No. Hozir. Ha, No. Qaysi? Tezroq oladi, tezroq satl to'ldirib beradi. Tezroq olish kuchayadi. Nochi. Qaysi? U tangani ko'paytiradi. Oh my God. Men uni bir marta olganman. Full qilib olib tashlaganman hammasini. Menga bittani o'zi 200 tadan tanga beradi. Bir o'zim o'ynaydim. Shunda yomon aylam qilardi. Buni sotib olamiz. Buni ham sotib olamiz. Keyin animatsiya sotib olsak. Короче, mana shu ko'l quritamizda 3 ta 4 ta qism bo'lsa ham. Yugurishini menga yoqadi. Chiq, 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 bir marta chiqib ketdi. Ha, ko'rdingmi, shunaqada bo'la. Vo, 34 ta tanga beryapti. Нормальный, нормальный. Ham nerda nima joy bor, bu yerda ham uni qurish kerak. Oo, bu yerda. Nechta beryapti? Nega desang, degan ekan bu hokim. No, Jalol, Jalol yadi böyle. Chaqirib desa kelmasin hokim. Oy, yangi trik. Sen ochdingmi hozir? Yangi zona ochildimi? He, boroncha. Nima bilan ovoz chiqdi-da? Ovoz olib aytma. O'yinning ovozini kuchaytirib qo'yaylik. Do'stlar, agar kimga 1 milliard Robux kerak bo'lsa, mana shu video 1 milliard like yig'sin. Shuning uchun like bosinglar. Bo'lmasam bo'lmaydi. Karmonimiz ham to'lmay, obunachimiz ko'paymaydi. Faqir Shu qaysi anavi ko'proq, tezroq sotib. Endi topgamni sotib olaveraman. Qaysini? Pul. Noda, noda. Ha, tez olishdimi? Nimaga? 100 qo'g'i chiqib ketay Ha, dedi. Men bir marta shuytib nechinchisidir ham borib shu akul o'ldirib tashlagan edik. Yomon qildi lekin. Короче, do'stlar, yana 5-6 minutlar videolik shu qism, birinchi qism tugatamiz. Сразу ikkinchi qismni shu yerdan boshlaymiz. Agar sizlar birinchi 125 ta like yig'asizlar, E'tibor bergaysizlar. Voy, voy, qoch, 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 qoch. Yo'q, menga kelma, menga kelmaydi, menga kelmaydi. Menga ovoz chiqmadi. Ichim o'tib ketin dedi. Evet, men animatsiya kuchaytirishim kerak ekan, ey, nimagadir havo tez ketib qolyapti. 40 dan beri. Ye, men qara, qancha sotib oldim buni. Voy, Ye. dam. Buni jekpotni olish kerak. Jekpot hamma narsani ikki barobar qilib beradi. Ye, sen. Oy, buni sotib olamiz. Ey. Kuchliroq suzish. Yo'q. Kuchliroq suzishdi. Bundan keyin buni sotib olamiz. Do'stlar, mana agar bu olib qo'y. Agar mana shuning oxirigacha borsak, bular hammasi o'ylanganda, bundan yig'iladigan hamma tanga shu yerdagi do'kondagi hammasini sotib olishga bemalol yetadi. Biz shunchaki mana shuni quritamiz, keyin sizlarga o'sha hamma narsani olib ko'rsatamiz va nimalar bo'lishini ko'rsatamiz. Bitta men bitta narsa tushunmaymanda, mana shu satilga suv yig'ishini az yetib nechadir foizdan beryapti-ku. Ana shuni 100%dan qilsa bo'lmaydimi? Men tezroq anada kuchaytiring. Mana sen, bu yoqdan qara. Nima? Mana bu tomon. A, pastda, pastda. Sakrab. Ko'rdim, a, mana shuni shuni olsak ochiladi. Shu yerga tashlab ketsang ham bo'lardi o'zi boya. O, уже 4-checkpoint berim tugan deb qopti. Qayerdan yuribsan? Pastda ko'rinib turibdi-ku. Suv tiniq-ku. Xo'sh, men tezroq 55 tadan beryapti. Yaxshi, yaxshi. Shukurga. Men oldin 800 ta, 900 ta tanga yig'ganman. Eng ko'p sizlar nechinchi stajgacha borgansizlar mana shunda? Kommentariyaga yozib ketinglar. Menda hech qaysi kommentariya qolib ketmaydi, qo'rqmanglar. Men hammasini o'qiyman. Chunki komment yozilsa katta gap. Nima, nima? Nima? Nima o'ldiryapsiz? Это. Men satl kuchaytiraman. Ana sotib klass klassim yo'q qol. Aha. Xo'p. Men boya sandiq ochmagan ekanman lekin. Vay. Kemada hali. Nechta beribdi, nechta? Oching. Iye. Mana menga nechta beryapti, Yetim qara. urib ketdi-yu, jonkalarim. 50 ta beryapti. Jonkalarim, taychilarim, sizlar bilan mobil la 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 la. Bu videoda umuman montaj bo'lmaydi agar sifatini oshirmasak. U sifatini oshirgandan keyin 2 soat eksporti bor hali. Shuni ham qilamiz. Bu video, короче, 15 minut 40 mingdan beryapti, kuchaygan. Balkim biz mana shu o'yinda hozirning o'zida 2 soat o'ynarmiz. Sizlar qo'rqmanglar lekin. Mana global chat. Global chatda sen любой joyda bo'lsang ishlayveraman mana. Instagram manalarda yomon tez xabar kelyapti. E'tibor вообще bermaydi. Evet, shuni qulflab qo'y. Kimdan beryapti? Vopdan. 42. Ye, 42 desam, menga qancha? Menga ham 42 ber. Ekranimizga bir xil beraman deyman. Men nimada? Men nima sotib olmoqchiman? O'yinda Buni kiramiz tag'in. bo'lyapti. Romi bucket sotib bo'lsa 120 Sandiq ta. Прачка. Yo'q, yo'q, menga qayerda, qayerda? Ana. 3 tushib ketdi lekin. Mop top top. Qani? Top. Qolib ketma tepada. Menga sandiq kerak emas, oltita olmas menga. Nima kerak? Emas. Ha, Uchta beryapti. Qo'y. Uchta olmasin deb. Bugun hali olmasi bot. Bunga bir Skin sotib olgandan keyin bot bo'ladi-da. Bu sotib olganda bitta paqir sotib olgan ekan. Men hali hech nima sotib olmam. Lekin u olmasdan Menda bir paqir yo'q, menda bor. 1000 paqiring yengirsan-ku shunda ham. O'sha 1200 ta olmasim, ey. Sen agar mana shu bir ikki klass sotib olaman, paqirni kuchaytiraman. Sizlar qaysi tomonga mo'qisizlar? Real yoki Barsa? Bo'lib chiqaradi. Mana. Biz ikkalamiz ikki xil dunyoqarashimizda mana jo'ram bilan. Mana bu men Ronaldoman, bu Messi, bu Messi, bu Barsa, men Real. Mana shu dunyoqarashimiz. Bitta o'yin o'ynayman. Ha, ikkalamizga lekin bitta o'yin yoqadi. Qoradamay. Ana, ana. Ana. Yangi. Akang ochdi. Men ochdim-ku, qo'yag'i. Endi qo'yib ketma. Men bilaman. Ko'tingdan joning uzib oladi. Qo'rqma, sen akula hali oldinga yetib kelisham bor-ku. Do'stlar, shu yerda videoni tugatmay turamiz. Yana ozgina. Videoni tugatib turamiz. Mana do'stlar, Keyingi qismda yana shu yerda video olib mana. Xuddi mana. Xuddi shu yerda mana. Bunday esa video olamiz. Men do'stlar, hammaga xayr, bugun sizlar bilan kim bo'ldi? Kim bo'ldi? Noob bilan Naq Balox. Brinlox. Do'stlar, hammaga xayr, bugun sizlar bilan Noob bilan Brinlox bo'ldi. Hammaga xayr. Biz ham xayrlashamiz. Ya, bu yoqda xayrlashyapti. Biz ham mana hozir xayrlashamiz. Do'stlar, bo'ldi, shu yerda videoni to'xtatamiz. Hozir video ikkinchi qismini olib qo'yamiz. Uchinchi qismlarni ham agar mana shu video 25 ta like yig'sa, ikkinchi qism сразу qo'yamiz. Biz уже eksport montajlar hammasini qilib qo'yamiz. Keyin ikkinchi qism сразу boshlanadi. Mana shu yerdan, mana shu joydan boshlaymiz. Короче, hammaga xayr, sog' salomat bo'linglar.